Hozir men sizlarga bitta life hack ko'rsataman. Aniq, risksiz, faqat foydaga savdoga kirish ko'rsatkichini o'rgatib qo'yaman. Bizga kerak bo'ladi asosiy vaqt bu Nyu-Yorkka ochilish kerak bo'ladi. Sababi Osiyoda ko'pincha bozor range holatida yuradi. Ya'ni aniqsizlik holatida yuradi, likvidlarni to'playdi va London ham davom etadi aksar holatda. Va balkim agar Osiyoni hayini olmagan bo'lsa, ko'pincha Nyu-York boshlanishida barcha likvidlar olinadi, keyin Nyu-Yorkda yuqoriga yurish bo'ladi. Sababi katta pullar Nyu-York sessiyasida ko'proq kiradi bozorga. Shuning uchun biz vaqtni 30 minutli time frame ga qo'yib olamiz va Nyu-York ochilish vaqtiga to'g'rilab olasiz. Uning uchun Trading View dan настройкаga kirib, instrument va часовой пояс degan joyi plus minus to'r menda turib ko'rsatyapti. Sizlarda bilmayman qanaqa ko'rsatadi. Nyu-York degan joyga qo'yib olamiz. Okay. Ana endi chartga qaytamiz. Biz chartda nima qilamiz? Nyu-Yorkdagi 30 minutli time frame da 30 minutli shammi, ya'ni aniq bir 9:30 da shakllangan yopilgan shammi kuzatamiz. 9:30 da yopilgan shammi boshidan oxirigacha romka tizib olamiz va bozor shu shammi yuqoriga bosib o'tadimi yoki pastga bosib o'tadimi? Shunisiga qarab biz savdoga kirish-kirmasligini hal qilamiz. Mana bu holatda nima bo'lgan? Bozor tanasi bilan sham 9:30 dagi shammi diapazonini yorib o'tgan va yana boshqatdan shu diapazonga kelib bergan. Biz savdodan quruq qolib ketmasligimiz uchun kelib soat 11:30 da kelib bizga savdoga kirishga imkon berib, keyin bozor nima qilgan? Yuqoriga ketgan va biz savdoga kirishimiz bo'lgan hududdan boshlab, mana misol kechroq masjiddan kirdik deylik va bu yoqqacha 2.60% da yurib berganmi. Keyingi kun bu haftaning qaysi kuni ekan? Chorshanba kuni ekan. Yoki bo'lmasam mana seshanba kuni bozorda 9:30 da sham shakllandi Nyu-Yorkga va unga biz diapazon tuzdik va diapazonni u nima qildi? Pastga tanasi bilan yorib o'tdi va boshqatdan uni hududiga kelib, keyin pastga ketishni boshladi. Bu degani bu vaqtda biz bozorga kirmaymiz degani. O'zi asosan savdoga kirishga qulay kunlar bu seshanba, chorshanba va jumagacha bo'lgan kunlar qulay hisoblanadi. Sababi agar biz shammi ochilish, yopilish ishloviga qarasak, dushanba, seshanbalar asosan low'la olinadi, chorshanba, payshanba ko'pincha highga qarab yuradi va juma kuni to'xtaydi yoki teskarisi. Ayni bu damda teskarisi bo'lgan. Keyingisi mana yana soat 9:30 da shakllangan yarim soatlik sham. Uni nayzasi bilan nayzasiga biz diapazon tuzib oldik. Bozor ancha kurashdi va diapazonni yorib o'tdi. Va bu yoqdan biz yorib o'tgandan keyin xotirjam savdoga kirish hududimiz mana. Va sessiya davomida savdoyimiz qanchaga foizgacha bo'lgan? 4.19% gacha bozor yuksalgan. Keyingi sham. Bunisi yakshanba kuni ekan. O'zi yakshanba kuni biz savdoga kirmaymiz, shanba yakshanba kirmaymiz, chunki manipulyatsiya ko'p bo'ladi, katta banklar dam oladi, lekin o'shanda bo'lsa ham shu diapazonni yorib o'tgandan keyin mana bu yoqda savdoga kirish uchun bizga yana xuddi shu hududga kelib bergan. Ya'ni shu qizil shammi bo'yi bilan oyog'igacha o'lchaganimizda, high low-ga o'lchaganimizda mana bu yerda yorib o'tgan. Keyin o'shanisi to'xtagandan keyin bozor yurib bergan. Keyingisi 9:30 dagi shanba kuni mana diapazon tuzib oldi, diapazonni yorib o'tgan va bizga boshqatdan savdoga kirishga
shu hududga kelib bergan. Agar biza savdoga kiradigan bo'lsak, savdoga kirgan hududimizdan boshlab 2%, 2.15% o'zi aslida 2-4%gacha yurib bergan. Tabiiyki biza buni faqat shamni bosib o'tishiga keyin savdoga kirishdan qat'iy nazar, keyin likvidlarga ham qarashimiz kerak bo'ladi. Bu albatta darsida o'tamiz, ya'ni likvidga olinishiga qarab savdodan chiqsa bo'laveradi. Keyingisi mana 9.5 shamni biz shaklini chizib oldik, soyasidan soyasigacha va uni bozor nima qildi? Yorib o'tdi. Yorib o'tgandan keyin yana boshqatdan bizaga savdoga kirishga imkoniyat berib, keyin yana yuksalgan. Bu oddiy Solana tokenida misol qilib ko'rsatyapman. E'tibor qilinadigan narsalar albatta order bloklarga qaraymiz, qayerda joylashgan va eng muhimi Osiyo, London. Agar Osiyoni high olinmagan bo'lsa, London misol uchun yurib pastroq yurgan bo'lsa va New York hamma pastdagi low likvidlarni olgan bo'lsa, keyin juda chiroyli yurish qilib beradi. Ya'ni Osiyoni zabt qiladi New York. Shunisiga e'tibor qilamiz va undan tashqari market strukturalar, fair value gap qayerda joylashgan va hokazolarga qaraladi. Asosiy e'tibor qilinayotgan narsa bugungi life hackimizda yarim soatli sham tepaga zabt qilinadimi yoki pastga zabt qilinadi. O'shanga qarab kunli daily buys'ni aniqlasangiz bo'ladi.